Assalomu alaykum. Bugungi reklamamiz yana joy mavzusida. Tek satiladigan joyimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumani, Bo'ston shahrida. Bu yerimiz ikkinchi центр deb aytiladi. Metan заправка ni yonidan o'ng qo'lga kiramiz. Kirgan yerda yana поворот bor. Ashirtam yo'luna ketaverishda birinchi центр bilan bog'laydigan yo'lda. Yine shu yerda угловой da birinchi joyimiz. Tek joyimizni yer maydoni общий 35 sotikdan iborat. 4 xona solinib turibdi. 4 xonasidan pol qaqilgan, потолок 2 xonasidan qaqilgan. Joyimiz armatur ag'ach bilan bosirilgan. Yonida yana fundament quyilg'i turibdi, qo'shimcha yamash uchun. Garaj, oshxona, shunga o'xshash narsalar olsangiz bo'ladi. Orqa yonda molxona uchun yer mesti ko'tarilgan turibdi, yer maydoni ekilib turibdi. Suvidan problema yo'q. Suv oqib turibdi, yani ko'rib turganlaringizdan. Ichimlik suvi, водопровод yonidan o'tib turibdi, tortib tushirish kerak. Gaz ham yonidan o'tib turibdi, uni ham tortib tushirish kerak. Свет ichiga kirib turibdi, montaj ishlangan. Wi-Fi ham bor. Joyimizga 23 ming dollar pul aytilib turibdi. Kelishadigan yeri bor. Joy izlab yurgan tanishlaringizga ushbu videoni yuborib qo'yasiz. Xudo xolasa, xabarlashamiz. Telefon nomerlarini yozib qo'yibman. WhatsApp, polni telefon ursangiz ham ishlab turibdi hamma nomer.